Nurafkan to'p oldida. Zarba yo'llandi. Abduvohid topgandek edi. Topgandek edi-yu, Vantga qarshi. Eldor, zarba, 1-1. Zarba. Iskandarov ham markazga ketdi. U ham markazga. Zarba, yaxshi. Ne'matov qutqarasan dedik. Abdulloyev judayam ishonch bilan tepyapti, pastki burchakka yumalatib. Zarba yo'q. Bu safar topa olmadi Ne'matov. Ana Ashurmatovning zarbasi kuchli tepdi. Beyranvand yetib bora olmadi bu to'pga. Mumkin. Va aylandi. Aylandi. Qoyil, rahmat. Zarba! Gol, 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 gol! Yana yutdik Eronni. Ketma-ket ikkinchi marta, ha, penaltilar seriyasida, lekin o'sha qizil bilan yanada bu g'alaba yoqimli bo'lyapti bizga. Zo'r tepdi. Akmal Mazgavoy chiroyli nuqta qo'yib berdi. Eron ustidan erishilgan har qanday g'alabamiz yutuq.